Assalomu alaykum, hurmatli YouTube foydalanuvchilari. Bugun biz sizlar bilan aviachipta sotib olish yo'llarini ko'ramiz. Bizga aviachiptalarni narxini bilish uchun, arzoni qanish bildan tushayotgan shularni bilish uchun asosan aviasales.ru, hozir mana UZU ham ochilgan, Momondo degan yana boshqa servislar bor. Hozir bittasidan foydalanamiz bizlarga. Xo'sh, men o'zim mana hozir tayyor qilib qo'ydim vaqt kamroq olish uchun. Demak, poyezd berayotganda ketadigan joyimizdan tanlaymiz. Chimkentdan Istanbulga 3-4 kun oldingi vaqtni belgiladim. Xo'sh, bir oyga deb mo'ljalladim. Endi birinchi biletlarni mana yaqinda olgan qanaqa bo'ladi, uzoqrosi qanaqa bo'ladi, shularni hammasini ko'rib chiqamiz. Demak, shu bo'yicha mana bilet 26-avgustda 4 kun oldin ketadigan bo'lsa, biletlar narxi $297 boshlanyapti. Mana bunda e'tibor berishimiz kerak. Air Astana aviakompaniyasi orqali uchadi. Lekin mana qancha vaqt davomiyligi? 1 kuni 2 soat 5 minut ketadi yetib borishimiz uchun. Mana Chimkentdan Almatiga boruncha 1 soat 15 minut o'tsa, keyin 10 soat 2 soat 50 minut yana kutishga to'g'ri keladi, keyin yana 6 soat uchadi Almatadan Istanbulga. Endi sizga bu to'g'ri keladimi yo'q, buni o'zingizlar hal qilishingiz kerak bo'ladi. Borganda ham mana xo'sh Almatiga borganda ham soat 11 dan 5 minut o'tganda borar ekan. Bittadan chiqib turib, endi bariyam bitta gastinisada qolishingiz to'g'ri keladi. Ertasiga 5:00 6:00 Olmatadan uchar ekan. Lekin bitta plus tomoni ham bor. Ozgina bo'lsa ham Olmatadan yana tomosha qilishingizga imkon bo'lishi mumkin, agar xohlasangiz. Shu sekin-sekin narx xosh boradi bu yoqqa. 300-305 mana. Shu reysni o'ziga har xil aviakompaniyalar shu narxni beryapti. Primoy reys holiday ham bo'lsa, mana mana bittan bo'lsa Premium reyslarni o'zini ko'rsatadi. $431 Scott Airlines aviakompaniyasi tomonidan uchadi. Bitta mana yana 11 ta taklif bor. $434 boshlab $518 chiqyapti. Sizlarga bitta tavsiyam bor. O'rganish uchun aviasalesdan foydalanib, lekin bu orqali o'tib $434 olishingiz shart emas. Bossiz $434 va superkassa ruga o'tadi, o'sha tipni to'laysiz. Scott Airlines bo'lgandan keyin aviakompaniyalar kichkina kompaniya hisoblanmaydi. Ular katta-katta kompaniya hisoblanadi. I bularni deyarli 100% man o'yirmasman, lekin 100% bo'lsa kerak u. Hammasini sayti bo'ladi, veb sahifasi. Shu veb sahifasida ko'pida, juda ham ko'pida 90%da bilet zakaz qilish imkoni bo'ladi saytni o'zidan. Agar saytni o'zidan zakaz qiladigan bo'lsa, bundan ko'ra arzonroq narxga bilet olishimiz mumkin. Shuning uchun buni kompaniyasi qanaqa topamiz? Ko'rinib turibdi-ana. Men bilaman, Scott Airlines. Yandex'dan, Google'dan poyskga beramiz. Ofitsial veb sayt Scott Airlines deb chiqadi. Mana Scott Airlines sahifasi skat.kz ya /ru /kseli primor rus tiliga o'tadi, bo'lmasam qozoq tiliga o'tadi. Birinchi keyin bu yerda rus tiliga o'ta olishingiz mumkin bo'ladi. Mana bosh sahifani o'zida forma bor, zakaz qiladigan. Demak, mana mashina aviasalesda ko'rgan biletimizni shu kunni kun mana 26-avgustdan 25-sentyabrgacha shu reysni bu aviasalesda o'zida tekshirib ko'ramiz. Qani qanchaga boradi farqi? Chimkentdan uchamiz Istanbulga. Demak, 26 avgust, sentyabr, 25 sentyabr qaytiladi. Bitta katta odamga poyezdga bosamiz. Mana xuddi shu reysga $382. Mana 18:33 uchib 21:00 da bo'ladi. 22:53 uchib 06:20 da keladi. Mana
18 321 00 22 50. Bu aviakompaniyalar ham bitta bir foyda qilish uchun $50 farq bo'yapti. 382 bilan 432 ichida $50 farq bor. Demak bu boshqa chipta sotadigan kompaniyalarni foydasi bu $50. Shunaqa qilib bizga qiziqtirgan kompaniyanikini o'zi saytiga topib o'zida qarashimiz kerak. Shunda yana mana $50 yutib turamiz. Agar ikki kishi ketayotgan bo'lsa unda $100 yutayotgan bo'lamiz. Xo'sh, endi shunga o'g'ri bo'lib Chimkentga borish arzimaydimi? Biz ham o'zimizda bunchalik farq qilmasa, $50 farq qilsa o'zimizdan olib qo'ysa nima bo'ladi degan savol ham tug'ilishi mumkin. Shunga tayyor qilib O'zbekiston havo yo'llarinikini ham tayyorlab qo'ydim. Shu xuddi shu sizlarga 26 avgustdan 25 sentyabrgacha mana eng arzoni ekonom klass $585 bo'yapti. $585 $382 $200 oshiq bo'yapti farqi. $200 oshiq bu bitta odam uchun. Agar aytganimda agar bitta oiladan ikkita odam, uchta odam ketayotgan bo'lsa, bitta oilaning byudjetiga $400 $600 shu farq qiladi. Bu menimcha juda ham katta farq deb hisoblayman. Masalan, bitta ikkita odam uchsangiz O'zbekiston havo yo'llarida $585 bo'lganda $1070 bo'yapti. To'g'rimi? $1170 bo'yapti. $1170 bo'ladigan bo'lsa, 382 dan 400 ga 1200, ya'ni olib tashlab $1150 bo'yapti mana taxminan. 3 ta odam bitta 2 ta odam uchadigan bitta 3 ta odam uchishi mumkin. To'g'ri, ozgina yo'lingiz uzoqroq bo'ladi. Endi siz shu ozgina yo'lingiz uzoq bo'lganiga, masalan, betga ko'proq vaqt ketkazsangiz, 2-3 soat, 4 soat vaqt ketkazarsiz. Siz oilangizning byudjetiga mana shu 4 soat ichida, masalan, 2 kishidan ketayotgan bo'lsangiz, $400 pul kelib tushadimi? Shu tomonni ham o'ylash kerak. To'g'rimi? Agar sizga bu $400 mana bir kunda topadigan pulingiz bo'lsa, unaq qilib o'g'ri bo'lmasa, to'g'ri O'zbekiston havo yo'llaridan uchirsangiz ham bo'ladi. Lekin bizga hozir arzonga hamyonbop sayohatga chiqish to'g'risida bo'lgani uchun bizani videolarimiz mana shu arzonroq variantini ko'rsatyapman. Men hozir bu ko'rsatgan $382 bu 4 kunlik, shu bir haftadan keyin shunaqa narxi. Lekin men sizlarga tavsiyam, mana 3-4 kun qo'yadi biletni olishmas. Sizlarga tavsiyam 2 oy, 2 oydan oshiqroq vaqt ichida biletni olish tavsiya qilgan bo'lardim. Shunda narx yana ham farq qiladi. Ana bitta ochamiz, bu yerda ana qozotiliga o'tib qoldi, yana rulni bosib rulga o'tamiz. Xo'sh, endi yana shuni tanlaymiz, yana Chimkentdan Istanbulga. Bu aviakompaniya O'zbekiston havo yo'llariga o'xshab faqatgina Turkiyani Istanbul shahariga boradi. Istanbuldan yana Istanbul Turkiyani o'zini boshqa aviakompaniyalarni da foydalangan holda Turkiyani bosh shaharlarga yana 3 yil mumkin. Endi belgilaylik. Bosh bugun 22-chi bo'lsa 2 oydan keyinni belgilaylik. Oktyabr 22 va 21 deylik. Va noyabrda qaytamiz. Endi noyabrda 20 noyabr deylik mana. Bir oy belgilab olmay, endi hamma o'ziga qarab qancha vaqt tushini o'ziga qarab belgilaveradi. Taxminan oldim. Bir oydan oshsa, bitta masalaga ko'rsatgan, agar bir oydan oshadigan bo'lsa, narx o'zgaradi, narx qimmatlashib qoladi. Bu nimadanligini bilmadimmi? Lekin biletingiz bir oydan oshsa, bir kun oshsa, bu narx sal qimmatlashadi. Xo'sh, mana. Men $296, $297 deylu. Bitta $382. Qancha farq qotdi? Xo'sh, $15, $85 arzonlashyapti. Endi bu ham to'g'risini aytsam, bu hozir arzon variant ko'rsatayotgan yo'q, bundan ham arzonroq uchadi. Hozir qimmatroq ana qoti. Uni kunma-kun hal solishtirib qarasanglar farq qiladi kunma-kuniga. 270-250 ham tushishi ehtimoli bor buni. Masalan, bir kun farqi bilan qarasak ham, biletning narxi o'zgaradi.
erinmasdan bilet qarab o'tgandi, mana 281 ga aylandi уже, ko'rasizmi? Lekin mana bu yerda e'tibor berishimiz kerak bo'ladi, пересадка bilan bo'lib qoldi bu. 20 пересадка $10 qimmatga bo'lyapti. Yana o'zgartirishimiz mumkin. Mana e'tibor berishim bo'yicha dushanba, chorshanba, juma kuni uchta degan reyslarda prямой reysli bor, boshqurlarda пересадкали reysli. Shuncha mana 296 dollar bo'ldi. Demak, hali $15 farq qilayotgan ekan prямой reyslarga. Xo'sh, endi mana bir oydan oshirilgan vaqtni ko'rib boqaylik. Bu narxlar har doim shunaqa emas, sezonga qarab turib narx balonroq, pastroq ham bo'laveradi. Bu masalan peak sezonda balkim 296 dan ham qimmatroq ham bo'lar. Ham bilib bo'lmaydi. Xo'sh, 23 ta bu 23 oktyabrdan deb hisoblasak, noyabrni 24 ga deylik, mana bir oydan oshadi shunda, qani narx qanaqa bo'ladi? Уже бу гиёк уже 343 долларлар рейс бот. Хош 21 дан 25 гача белгилейбиз. Декабрь. Ноябрь 2 ой бўлиб кетган нарх қанақа бўлади? Уже ҳам ман арзон нархи уже 343 долларлар чиқди, демак 1 ойдан ошганда уже арзонга берётгани йўқ. Шунинг учун билетни арзонроқ оламан десангиз, шу bir kun farqida ham mana shunaqa narx qotib ketib qoladi. Demak, aytmoqchi bo'lgan narsalarim hozircha shu, endi vaqt vaqti bilan tekshirib qarab turish kerak. Endi sayohatga chiqaman degan odam birdan turib ertaga indinga sayohatga chiqaman demaydi. 4-5 oy oldindan ham planlashtiradi bu narsani. Shu vaqtliroqdan planlashtirib boringlar. Iloji boricha aytganimdek bitta kunga taqalmaydigan qilib sayohatni olishga harakat qilganinglar yaxshi. Orasida 1 kun, 2 kun, 3 kun farqi bilan narxlar o'ynaydi shunaqa. 30-40 50 dollargacha bir xillarda o'ynab ham ketib qoladi. Agar shu 2-3 kun farqi bilan bo'ladigan bo'lsa, arzonroq olganinglar yaxshi bo'ladi. Masalan, men katta farq o'ynaydigan joy mana bitta ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana yaqinroq qolgan paytda ayniqsa 26 avgustdan 25 sentyabrgacha bo'lsa 27 qilib belgilaymiz. Ko'rasizmi, uch 506 dollar, 506 dollar bo'ldi. 382 dollardan 100 dollardan oshib 130 dollarcha farq qotdi uji. Agar yana yaqinroq qarasa, ya 382 335 mana 335 ga ham chiqyapti, lekin bu hali aytganimdagi prямой reys emas, пересадкали. Shu ma'qulni qarab tanlaverasizlar-da. Shu maslahatim, shu biletni o'tganda birinchi bo'lib aviaservisdan tekshiramiz, bizga ma'qul bo'ladigan reysni avia kompaniyasi nomini topib poyezdga beramiz. Poyezdga berganimizdan keyin sahifasiga o'tib turib, o'sha yerda qidiramiz, asosan bosh sahifada bo'ladi forma. Forma to'ldirib shu yerdan degan narx ko'ramiz. Ko'p joyda imkoni bor buni sotib olishni. Mana hozir shu yerda o'zi mana shu biletni sotib olishga harakat qilamiz. Masalan, shu to'g'ri keldi deylik. 343 dollar ko'rsatdi. Pasportda danilarni kirgizamiz. Endi bu yerda nima deymiz? Familiya. Xo'sh. Isim deymiz. Demak, tug'ilgan payti 05-05-05-05 to'g'riroq, mayli. Mujskoy deyiladi. O'zbekiston mana. O'zbekiston Respublikasi. Pasportingizni qaraysizlar, agar milliy pasport bilan bo'lsa, bu zagran pasport deyiladi bo'lsa, zagran pasport. Qaysi biridan bilan chiqayotgan bo'lsa, o'shani tanlaysizlar. Keyin dokumentni nomerini kirgiziladi. Keyin muddati qachongacha, xo'sh, 20 deymiz, masalan muddati shungacha. Pasport deylani muddatiga e'tibor berishingiz kerak. Sizlar
chet eldan chiqib ketgunigizcha pasportingizni srogi o'tib ketib qolishi kerak emas, zinhor. Bo'lmasa muammolar bo'ladi juda ham. Shtrafni to'lashingizga to'g'ri keladi. Hamma dam olgan anaqa bunnilardan bloq olishadi. Shuning uchun juda ham e'tiborli bo'lamiz. Kelgan bilet zakaz qilayotganda pasportni ochib qo'lingizda tursin. Xayolingizda mablag'i uberman demanglar. Yozib chiqqandan keyin 2 marta, 3 marta familiya, ot, shu berilgan tug'ilgan kuningiz, muddati, seriyalarini yaxshilab qayta qayta tekshiramiz. Xatolik bo'lsa bitta saytda именно ваша скатузды 1 sutkachami qancha duriydi hozir esimda yo'q, oldingi yil o'qiganimda bor edi, muddati chegirlangan tug'ilishingizga bergan ruxsat. Keyin уже tug'ilib bo'lmaydi deydi, pasportda biletni boshqatdan atmay qilib o'zgartirasan deydi, уже shtraflarini to'lab qimmatga tushib ketib qoladi. Shuning uchun adashmaslik kerak. Bilet keyin bu yoqqa telefon nomer kirgizamiz. Xo'sh, email bo'lsa emailni kirgizamiz. Xo'sh, bu yerda sizni kontaktlaringiz, agar SMS olishni xohlamasangiz o'chirib qo'yasiz. Pasportlaringizga agar tursa, aktyorlik bo'lsa kelishi mumkin. Demak, mana bu rozi bo'lishimiz kerak. Endi xo'sh, nedostupim deb qo'yibdi. 1995 to'g'rimi? Ancha tug'ilgan kuniga to'g'ri kelmay qoldi-yu. Xo'sh, demak mana endi. Xo'sh, bitta J pul to'laydigan joyimiz keldik. Nimalar bilan to'lasa bo'ladi pullar? Visa karta, Mastercard, Visa Electron i Maestro. Kiwi Cashflow geliyoruz. Kiwi Cashflow'dan. Şimdi bu Kazakistan'ın kültürler sisteması kanakadır. Hoş. Şimdi bu ise bu arkalı. Şu makkulu bu içi tülisiyle. Şimdi bize de asusan kopçiliği de vize alıp tülesi on sonra bu sikeri. Kiwi ile de kemerteçeli sağ zarar faizlerinde zarar kopayıp gitmek oladı. Bize yani qat foydasliroq bizga mana shu Visa karta orqali bo'lgan yaxshi. Yarim foiz oladi, 1%gacha bir xilda даже bir xil banklarda foiz ham olmaydi. Shu bo'yicha mana keyin to'layotgan pulingizda bu yerda 343 dollar bo'lsa, pulingizda hech bo'lmasa 350 dollar bo'lsa, 6-7 dollar, 10 dollarcha ko'proq bo'lsa to'layotgan pulingizdan. Chunki kamir bo'lib qolsa pul qabul qilmay qolishi mumkin, runi bo'lsa ham hali foizlarini hisobga olganda. Keyin 2 kun ichida Visa kartada 2 kundan keyin yana перерасчет bo'ladi. Shu kunda 2 kundan keyin kurs bo'yicha sizdan yana qo'shimcha pul olishi mumkin. Bu 343 bo'lmaydi, masalan sizga 345 ga aylanishi mumkin yoki kurs tushib qolsa sizga qaytarib ham berishi mumkin. Masalan, men bu safar olganimda 6,5 dollar pul qaytarib berdi. Endi periodik оплатаga o'tamiz. Xo'sh, yana bitta mana bitta tekshirib dona qolamiz. Demak, to'lanadigan pullarimiz. Xo'sh, asosan Qozoq tangasida bo'ladi, kurs qo'yiladi. Hozir siz bu 343 dollar deganingiz bilan 343 dollar shu yerdan ketmaydi. Bir taxminiy kurs bu. Bu Skat Airlines saytining taxminiy kursi bo'ladi. Bu kurs bo'yicha hisoblanadi. Hozir tangada oladi pulingizni. Siz Visa kartingizni kursi bo'yicha hisoblab oladi. Masalan, 343 bo'lsa, bu yerda sizdan 345 yetishi mumkin hozir. 340 ham yetishi mumkin. Endi kursining qanaqaligi noma'lum. Ya'ni hali aytgani, ya'ni 2 kundan keyin yana o'zgartiradi uni. Keyin bu yerda kartingizni oldidagi raqamlarni kirgizasiz. Bu yerda ismi, familiyangiz kartada yozilgan, срок действия yoziladi. Keyin CVV kod yoziladi, bu yerda orqasida bo'ladi. Sizlarga maslahatim, agar oldin ishlatmagan bo'lsangiz, ishlatgan odamlar biladiku, bu kartingizni shu nomerlarini, mana chislalari, ayniqsa orqada CVV kodni birovga bermanglar, to'liq olib berib tursa yoki ko'rinadigan qilmanglar, mana shu yerga bitta qora izolenta ham ko'rinmaydigan qilib mana shu CVV kodni ustiga yopishtirib qo'yinglar, o'zingizni yodlab olinglarda, kerak bo'lsa
ochib turib ko'rib olsanglar bo'ladi. Agar shu kodlaringiz mana shu danniylaringiz agar birov ko'rib qolsa, sizni kartangizni yuzida sandig'ingizda tursa ham bemalol pul yuzidan begona odam pul ishlatishi mumkin. Shuning uchun maslahatim judayam qattiq ehtiyot qilishingiz kerak. Bo'ldi, shularni to'ldirganingizdan keyin applicatsiyaga bossangiz sahifaga o'tadi, pul qabul qilinadi. Bo'ldi, uspeshni deydi. Shu bilan tekshirasiz. Lekin masalaga yana bitta maslahatim. Qaysi kompaniyadan, saytidan o'tgan bo'lsanglar ham, birinchi ro'yxatdan o'tib olib, keyin olish maslahat beraman. Chunki ro'yxatdan o'tganingizdan keyin vaqt-vaqti bilan sizlar o'zingizlar shuni kirib tekshirishingiz mumkin. Xo'sh, ma'lumot hali noto'g'ri bo'lgan bo'lsa, navoda o'zgartirishingizga saytdan akkauntingizdan zaif qilib berishingiz mumkin. Keyin bir sutka qo'yanda uchishiga sizga joy tanlashga, samolyotda o'tirish sidenalarni tanlashga ruxsat beradi. O'shalarni tanlashingiz mumkin bo'ladi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qator pulli qo'yan tekin. Qiz, agar samolyot ichida agar yaxshi tushunadigan bo'lsangiz, o'zingizga qulay bo'lgan joy tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Qog'oz chiqarib beradi. Agar chiqarib printerda chiqarib olasangiz, uni olasiz. Agar bagajingiz bo'lmasa, stokiga bormasa, primer pasetga o'tirsangiz ham bo'ladi. Agar bagajingiz bo'lsa, yuki qog'oz chiqara olmasangiz, shundoq borasizda bitta sizga hali bilet sotganingizda biletingizni elektron versiyasini ko'rsatib, lekin oldindan chiqarib olishingiz kerak bo'ladi. Shu bilan borsangiz, sizga shu pasajni talonni beradi, shu o'z tanlagan joyingiz bilan. Buni tanlagan bo'lmaydi, o'z tanlaganingiz bilan bo'ladi. Keyin yana maslahatim, mana shu zakaz qilganingizdan keyin PDF formatda pasajni talonni biletingizni berganda biletni bitta dona qilib chiqarmanglar. Bir 4-dan 5-ta qilib olib, nechta sumkangiz bo'lsa, alohida pasport kopiyalaringiz bilan, shu bilet kopiyangiz, shularni hammasini alohida 4-ta 5-ta qilinglarda, alohida sumkalarga solinglar. Masalan, bittasi yo'qolib qolsa, ikkinchisi turgan bo'ladi shunda. Kerak bo'lib qoladigan narsa bular. Shu sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotim bugun shu edi. Kattakon rahmat eshitganingiz uchun. Foydasi bo'ldi deb umid qilaman. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyalarda qoldirishingiz mumkin. Hammasiga javob berishga harakat qilaman. Video yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Yoqmagan bo'lsa, dislike bosishingiz mumkin. Va nimaga yoqmaganligini tushuntirsanglar, o'shani to'g'irlashga harakat qilaman. Men bu oldin bu ish qilib yurmayman, bu gapirishlarni, diplom yostidan salo tutilib, mashan gaplab o'tgandir. Buning uchun uzr so'rayman oldindan. Podpisatsiyani bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, yangi videolarim chiqqanda birinchilardan bo'lib ko'rib bahramand bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Rahmat, kattakon, taningiz sog' bo'lsin. Yaxshi